Türkiye hem şantajı orkalı oğlumuzga karata olmuş böyle. Yüreğim oraya yapacağım mesela. Kişilerge nisbatan muayyen bir cinske mansup bo'lganligi sababli ishlatiladigan har qanday zo'ravonlik bir so'z bilan aytganda gender zo'ravonlikning turli shakllari mavjud bo'lib, hozirda butun dunyo bo'ylab millionlab odamlarga ta'sir o'tkazayotgan doimiy muammo sifatida saqlanib qolmoqda. Mazkur muammo alohida shaxslar, oilalar, jamiyatlar va umuman jamiyatga sezilarli ta'sir ko'rsatmoqda. Iqtisodiy taraqqiyot hamda inson huquqlari va imkoniyatlarini kengaytirish yo'lida to'siq bo'lmoqda. Barchamizga ma'lumki, so'nggi yillarda mamlakatimizda olib borilayotgan gender siyosat islohotlari xalqaro tashkilotlar va jamoatchilikning diqqat markazida turibdi. Xususan, xotin-qizlarga qaratilayotgan ta'zik va zo'ravonlikni profilaktika qilish, jabr ko'rgan ayollar va bolalarga yordam ko'rsatish hamda zo'ravonlikni sodir etgan shaxs bilan majmuaviy ishlash borasida yaratilgan tizim alohida e'tiborga loyiq ekanligini ta'kidlab o'tish joizdir. Bugungi kunda ushbu tizimni butun mamlakat bo'ylab tatbiq etish hamda mintaqalarda vaziyatni sog'lomlashtirish maqsadida mazkur sohada faoliyat yurituvchi davlat va nodavlat tashkilotlar xodimlari va shu bilan birga oila va xotin-qizlar qo'mitasi vakillari bilan treninglar o'tkazib kelinmoqda. Joriy yilning 15-17 fevral kunlari O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar Qo'mitasi, O'zbekiston Nodavlat Notijorat Tashkilotlari Milliy assotsiatsiyasi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Aholishunoslik jamg'armasi bilan hamkorlikda Buyuk Britaniya hukumatining moliyaviy ko'magida Termiz shahrida o'tkazilgan trening ham shular jumlasidandir. Bu seminarimizni eng qiziq taraflaridan biri biz hozir mana zo'ravonlikka moyil bo'lgan shaxslar bilan ishlash, demak, ish rejasi ham bor va mana shu bu tamoyillar hamda choralar ishlab chiqilgan. Bunda demak mana shu shaxslarga faqatgina ularga jazo berish nuqtai nazaridan emas, ular bilan psixologik demak ish olib borish, ularni mana shu zo'ravonlikka yetaklagan sabablarni o'rganish va mana shu sabablarga barham berish, ular o'zlari zo'ravonlik nimadan kelib chiqqani va zo'ravonlik qilganlarini tan olib, unga pushaymon bo'lib va mana shu korreksiyadan demak o'z xohishlari bilan o'tishlari demak mana shu seminarimiz davomida muhokama etiladi. Tashkilotlarni juda faol ishtirok etganini ko'ryapmiz hamda bular demak hayotiy tajribaga ega, lekin shu bilan birga demak u bilimlarida ham ayrim kamchiliklar borligi ko'rinyapti. Masalan, ba'zi bir demak jihatlarni bilmasliklari mumkin va eng yana bir qiziq tarafi bular mana shu nazariya asosi demak jahonda to'plangan eng yaxshi tajribalardan ham xabardor bo'lishyapti va mana hozir mana ko'rishingiz mumkin, demak seminar davomida ular juda faol ishtirok etishyapti. O'zlarini tajribalarda uchragan voqealar haqida savol berishadi va bunda qanday to'g'ri yondashish mumkinligini so'rashyapti va tamoyillarni mana o'rganib hamda mana chora tadbirlarini o'rganib va bir-birlarini tanishyapti. Ya'ni zo'ravonlik sodir etilgandan keyin bir tashkilot, bir shaxs unga barham bera olmaydi. Demak, bunga jamiyatni turli qatlamlari, turli xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar, ya'ni ichki ishlar, notijorat tashkilotlari, sog'liqni saqlash, mahalla bular birgalikda ishlash kerak. Shuning uchun mana bular bir-birlarini ko'rib, bilib, bir-birlarini vazifalarini yaxshi tushungandan keyin bir-birlari bilan ishlash, demak, jarayonlar ham bir tartibga keladi va osonlashadi. Trening jarayonida asosiy e'tibor zo'ravonlikka qarshi kurashda idoralararo hamkorlik mexanizmlarini kuchaytirish, Birlashgan Millatlar Tashkiloti xotin-qizlar huquqlari kamsitilishining barcha shakllariga barham berish to'g'risidagi konvensiyasi va O'zbekiston Respublikasi xotin-qizlar ta'zik va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunni tushuntirish orqali fuqarolarning huquqiy madaniyati va gender sezuvchanligini oshirishga qaratildi. 2024-yilda Surxondaryo viloyatida ta'zik va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarimiz 169 nafar. Ushbu ayollarimiz barchasi bilan individual ishlagan holatda himoya orderlari berilgan va bugun himoyalangan davlat tomonidan. Mana bugungi 3 kunlik seminar, o'quv seminarimizdan biz juda ham katta saboq oldik, juda katta bilimlar, juda katta tavsiyalar oldik. Ushbu olgan bilimlarimiz, tavsiyalarimizni kelajakda mahallamizdagi xotin-qizlar, ta'zik va zo'ravonlikka uchragan shaxslar bilan ishlashda amaliyotga qo'llaymiz. Bu bizga juda ham katta maktab bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi.
Men Surxondaryo viloyati Termiz shahar Baynalmina mahallasida ish faoliyat yuritar ekanman. Mahallamizda 3000 dan oshiq fuqarolarimiz bor. 1300 dan oshiq xotin-qizlarimiz bor. Mahallamiz tinch, xonadonlarimiz tinch va ahil, oilalarimiz juda ham tinch. Ushbu amaliyotda qo'llanadigan bugungi seminarimizdan olgan bilim va ko'nikmalarimizni kelajakda men o'z mahallamda tatbiq etaman. 3 kunlik trening davomida ishtirokchilarga O'zbekiston xotin-qizlar huquqlarini himoya qilish va rag'batlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, bu boradagi xalqaro standartlar, gender tenglik tushunchasi, ularga nisbatan tazyiq va zo'ravonlikni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar haqida atroflicha ma'lumotlar taqdim etildi.